Sizlarga taklif qilayotgan marry me marosimimiz mana shu binoda bo'lib o'tadi. Chiroyli kadr chiqarish, mana kelin o'tiribdi. Voy, Okey. Mana общий planda bor, не крупный yo'q. Fonda hech narsa yo'q, ko'rasizmi? O'shaning uchun anu narsani Tepaga chiqib qaraylik. Qanchada bo'ladi svet keladi? O'sha pastda o'sha qarab beringlar o'sha. Bizga fon ochiq turadigan variant kerak, tushundingizmi? Sizlarga berayotgan taklifimiz ichida bonus sifatida shunaqa avtomobillarimiz ham bor.